Assalomu alaykum do'stlar, Timur Nur kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan har doimgidek Timurbek. Sizlarni yangi videorolikimda ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Bugungi videorolikimizda avtomobil biznesi haqida gaplashamiz. Qancha foyda bo'ladi, qancha rasmiyat ketadi, karcherlar qancha, batafsil tushuntirib borishga harakat qilaman. Tayyormisiz? Unda boshladik. Agar siz mana moyka ochmoqchi bo'lsangiz, mana bochka kerak, 2 tonnalik bu bochkamiz. Keyin mana motor qo'yilgan bu yerda. 2ta motor qo'yilgan, ko'rishingiz mumkin. Suv ketishiga filtrlar qo'yilgan mana. Filtr tozalab berib, bochkaga yig'adi suvni. O'sh, keyin mana sizga mana pilisos kerak bo'ladi. Pilisos kerak bo'ladi. Xo'p, yana nima? Kilone. Mana kupe sipotkan kerak bo'ladi. Va albatta kerakli narsa karcher. Shu narsalar kerak bo'ladi, asosiy kerak bo'ladigan narsalar. Xo'p, yana bunga mana motorlarimizga qarang. Tuk ko'paytirgich ham qo'yilgan bu yerga. Tukni ko'paytirib beradi. Tuk kam paytda hech qanday muammo bo'lmasligi uchun tuk ko'paytirgich qo'yilgan. Xo'sh, yana mana bu ko'pay sipotkanni qarang, ichkarida kompressori bor. Havo qayda berish uchun havo bilan ishlaydi bu. Agar sizda mana shu narsalar qancha pul turadi degan savol tug'ilsa, xullas men oz ko'rsatgan narsalarimga 4000 dollar ketadi. Agar joyingiz taq bo'lsa, joy tayyor bo'lsa, mana shu narsalarni o'ziga. Agar qo'shimcha joyingiz yopiq bo'lmasa, agar mana bunday konteyner olishingizga to'g'ri keladi. Mana joyida ham yopishga qo'shimcha mablag' ketadi. Mana tepadan ko'rishingiz mumkin. Bu yerda mana yopiq joy. Karcherlar hamda mana bu kupek sipkichlar yopiq turishi uchun usti yopilgan. Keyin mana bu yerda mana sotiladigan narsalar ham bor ekan, agar qiziqotganlar bo'lsa. Tak. Mana mana bu kompressor filtrga ishlaydi bu. Filtrda kompressori yomkistiki. Mana tuk ko'paytirgich bu yerda. Ko'rishingiz mumkin, mana mana tuk ko'paytirgich kerak bo'ladi shunaqa. Mana balansirovka qilmoqchi bo'lganlar uchun mana instrumentlar ham bor bu yerda, apparatlar. Mana ko'rishingiz mumkin, yangi pachkali ishlatilmagan apparatlar bor bu yerda. Uch xil narsa bor bu yerda. Yaqindan ko'rishingiz mumkin. Shu narsalar ham sotiladi. Agar qiziq bo'lsa, videoni oxirigacha ko'rsangiz, men narxini aytib o'taman, nomer qoldirib. Qiziqqanlar telefonlashib xarid qilishingiz mumkin, agar biznes boshlamoqchi bo'lganlar. Tayyor biznes bu ham. Aziz obunachilar, yurtdoshlar, mana konteyner bo'lingan ikkiga, mana bu yerda ham mana yaxshigina shinamgina xona bor. Ko'rishingiz mumkin, mana polkalar yasalgan. Bu ham mana qo'shimcha zapchaslar sotishga qulay. Kamera ham mana o'rnatilgan. Tayyor mana akfalar bilan eshiklar ochilib, tayyor holga keltirilgan. Ko'rishingiz mumkin, mana televizorlar, kameralar, hamma narsa joyida. Tashqi tomonini ham ko'rsatamiz sizga.
to'liq ko'rishingiz mumkin. Mana tepada chiroqlar qo'yilgan projektorlar 50 wattlik yoritishlari mana yaxshi. Mana tepada kamera ham qo'yilgan. Tutumlar bor, mana tayyor holga keltirilgan. Agar qiziqqanlar bo'lsa, mana shu biznesni boshlayman deb qiziqib yurganlar bo'lsa, tayyor biznes shop tayyor moyka ham sotiladi. Agar olmoqchi bo'lganlar, pastda nomer qoldiraman videoning pastida. Telefon qilib gaplashib, farq qilishingiz mumkin. Savollarni ham shu raqamlardan berib javob topishingiz mumkin. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kommentariy yozing. Keyingi videolarda bundan ham qiziq bir narsalar haqida gaplashamiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling.